Bir yigit payg'ambarimiz alayhissalomga kelib, ishi yurishmayotganligidan, hech boy bo'lib ketmayotganligidan shikoyat qildi. Namoz o'qiydi, zakotini beradi, ehsonini qiladi, lekin ish yurishmayapti. Nima dedilar payg'ambarimiz alayhissalom, bilasizmi? Rasulimiz alayhissalom u yigitga qarab, ota onangni haqqiga duo qilib turasanmi dedilar. Ya shuni qilmayman ekan dedilar. Ala dedilar. Ogoh bo'l. Ota onasini haqqiga duo qilmagan odamni Alloh qashshoq qilib yuboradi dedilar. Ota onangizni haqqiga duo qilib turing. O'tib ketganda emas, hayot bo'lib turganda ham, azizlar. Ko'pchilik ota onaga duo qilish desa, faqat o'tgandan keyin duo qilish tushunar ekanlar. Allohim rahmatingga olgin gunoh. Yo'q, azizlar. Ota ona sizni 24 soat duo qiladi. Lekin siz o'zingizga o'zingiz savol bering, hayot bo'lib turgan ota onamiz uchun necha marta duo qilyapmiz? Xuddi ular bizga qilgani kabi qilyapmizmi? Yo'q. Agar qilayotganlar bo'lsa, sizni ham bolangiz shunday duo qilsin ilohim. Lekin ota onani haqqiga duo qilib turish kerak.